2 yil oldin Chorvoqni bunaqa darajada o'zgarib ketadiganda ishonmasdim, lekin ko'rib turibsizlar, вообще boshqa dunyo bo'lib yotibdi. O'zinglar ko'rib bitta baho berasizlar. Juda ham chiroyli atmosfera bu yoqda, bolalar o'yingohidan boshlab hamma sharoitlar qilib qo'yilgan. Chorvoq darvozasi, Chorvoqda kadastr tayyor bo'lgan birinchi turar joy majmuasi. Zamonaviy uylar, tartibli hovlilar, har bir hovlida hovuzlar, sayr yo'laklari. Bu yerda tog' hayotining yangi sifati seziladi. Chorvoq darvozasida 24 dan 142 kvadrat metrgacha uylar. Eng asosiysi bu emas, katta keng panorama va mana shunaqangi chiroyli bo'lgan terrasa. O'zinglar bu manzaraga bitta baho beringlar. Siz bu yoqdan xonadon xarid qilar ekansiz, o'zingizni uyingizga ega bo'lasiz. Shu bilan birgalikda passiv daromad qilasiz. Eng qizig'i, bu hudud infratuzilmasi juda ham tez rivojlanmoqda. Shahardagi bor brendlar, KFC, Costa Coffee, Papa John's kabi brendlar уже Chorvoq darvozasida mavjud. Chorvoq darvozasi Chorvoqqa bo'lgan tasavvurni butunlay o'zgartirayotgan loyiha. Dream City savdo ofisiga tashrif buyuring, hammasini o'zingiz ko'rasiz.